Ularga qiyinda bilasan tushunamanda. Lekin yana ko'ramiz hozir kiyimlarim qachongacha chidab beradi. Ha, o'sha buyurtmani hozir topshirish uchun keldim. Mijozni oldiga keldik, faqat podyezdni to'g'ri tanladimmi o'zi? Salom do'stlar, xayrli kech barchaga. Hozir sizlarga kechasi Yandexda ishlashni ko'rsatmoqchiman. Bugun ko'rib turganlaringizdek yomg'ir tashqari. Yomg'irda hali elektrovelida umuman uchib ko'rmaganman. O'zim uchun ham yangilik. Ko'ramiz qani ish qanaqa bo'larkan. Allaqachon birinchi zakazimni olib bo'lganman. Fidapdan 1,4 km masofada. Hozir restoranga kelib oldim. Yomg'ir yog'yapti, lekin bugun sovug'i yo'q. Oldin bir oylarcha avval bunaqa yomg'irda umuman yuravermasdi. Yomg'ir bilan birga o'shani sovug'i ham bo'lardi, achitvorardi. Hozir menimcha bilmadim, ishlasa bo'lsa kerak. Lekin yana ko'ramiz hozir kiyimlarim qachongacha chidab beradi, uyib ketmaydi. Hala, okey, tayyor. Xo'sh. Fidapdan hozir ikkita zakaz chiqqan edi, multi buyurtma. Birinchisi 400 metrga ekan. Ha, o'sha buyurtmani hozir topshirish uchun keldim. Ikkinchi zakazimga keldim. Topshirgani. Hozir naqd pul bilan to'lanadigan ekan. Menda pullarim yo'qolib ketdi. Yaxshi klient tushunadigan ekan, o'zi hozir mayda pul olib chiqqanini kirib ketdi. Ularga qiyinda bilasan tushunamanda. Havaga. Hop. Keyingi zakazlar ham tushdi va men allaqachon EOSga kelib bo'ldim. Bu safar ham multi buyurtma ikkita zakaz tushibdi. Avvalgi buyurtmalarga bittasiga 13.400, bittasiga 7.000 so'm beribdi. Multi buyurtmalar shunaqa bo'ladi. Bittasiga kam, bittasiga ko'p beriladi. Sababi restoranga borishingizga ham pul to'lanadi. Xullas o'sha restoranga borganingizda bittasiga hisoblab beradi faqat. Lekin yaxshi, 20.000. Keyingisi ham xuddi shunaqa ikkitali zakaz. Birinchisi 300 metrga ekan. Ketdik. Yomg'ir ham tindi mana, Xudoga shukr. Endi maza qilib velosipedni minib yuraverasiz bu yoqdan. Bu yoqdan sizga pul berishaveradi. Yana qayerda bor shunaqa ish, ha? Yo'llarimizga qoyil qolaman-da, onasini emsin. Bu yoqqa keldim. Bu yerda zina bor, velosipedga yo'l qilinmaganda. Mayli endi. Bunisi nima endi bunisi? Bilmayman. Maza qilib ishlab bo'lmaydi-da o'zi. Nimadir sizning kayfiyatingizni buzishga harakat qilib turadi doim. Nima deymiz endi? Hayot shunaqa ekan. Mijozni oldiga keldik, faqat podyezdni to'g'ri tanladimmi o'zi? Ikkinchi podyez yozilgan ekan. 1-2. Menimcha shu podyez. Bizda shunisi yomon. Podyez nomeri bo'lmaydi-da. Shu kerak menga. Podyez nomerini yozib qo'y. Hatto plamastirda yozib qo'y. 4-buyurtmani ham topshirib chiqdim. Xullas 4 ta buyurtmaga birinchisi 300 metr edi. Esingizda bo'lsa, o'shanga 7.700 mi shunaqa berdi 300 metr uchun. Yaxshi menimcha. Keyingisiga 15.000 dan ko'proq beribdimi? Xullas umumiy summa hozir menimcha 1 soat bo'ldi chiqqaniga 42.000 so'm bo'libdi. Yomon emas lekin. Yomg'ir yana quyishni boshladi. Men bo'lsa bunga qaramasdan 5-zakazimga kelib oldim. Ha, qo'yavering. Hozircha bu yomg'irlarni meni to'xtata olmaydi. ellik 71. Xo'p, aka, rahmat. Buyurtma olishni bosamiz. Va yana zakazni egasiga topshirishga yo'l olamiz. Yomg'ir juda qattiq quyib yubordi. Ustozlar ham uyib ketdi ancha.
Yomg'irda ham ishlasa bo'lar ekan mana bunaqa yomg'irga moslangan kiyim bo'lsa. Menda oyog'imga yo'q edi-da, o'shuning uchun pastki tomoni uyib ketib qoldi. Ishni tugata qolaman. Lekin umuman olganda ish yomon bo'lmadi. 1,5 soatdan oshiqroq ishlab 50 ming so'm ishlayapman. O'zi 1 soatda 42 ming so'm shunaqa topibman. Bu menimcha yomon emas. Agarda misol kimdir student bo'ladi, velosipedi bor, kechki payt chiqib 1,5 soat, 2 soatda bir 40 mingdan 60 ming, 70 minggacha pul topib kirib ketish mumkin 1-2 soatda. Bu nima deydi? 1 kun, 2 kun, 3 kunga ham yetadi bu pul ba'zida ko'chada ovqatlanmasa. Bu tomondan olib qaraganda yaxshi albatta.